bismillahi rohmanir rohim abbosiylar xalifaligi mavzularidan darsimiz davom etyapti bugun o'n to'rtinchi fevral ikki ming yigirma birinchi yil o'tgan darslarda xalifa al qoim bi amrillah siyratini boshla attoa lillah siyratini boshlagan ekanmiz yigirma to'rtinchi yo'q yigirma beshinchi xalifa yigirma beshinchi xalifa al qodir billah siyratini o'q shundan u kishining hayotidagi imoratlar haqida o'tgan darsda ubaydiylar imoratlaridagi hodisalarni boshlaganmiz shundan aytadilar ubaydiylarni bir tog'uti misrda hokim degan bir odam bor edi misrda qilgan uni bir ahmoqliklari haqida gapirildi va yana shundan hokim munajjimlar amallarini botil qildi va ko'p qullarini ozod qildi o'zidan keyin amakisining o'g'li abdurahim ibn ilyosni vali ahd qilib qoldirdi misrga hijriy to'rt yuz beshinchi yilda hamzat ibn ali ibn ahmad zuzani degan kishi keldi mana bu duruziylar firqasini boshlanishi endi ko'pchilik eshitgan ko'pchilik eshitmagan tarixda durziylar degan firqa o'tgan duruzlar ana shu odam boshlagan ularni firqasini hamza ibn ali ibn ahmad az degan kishi unga qo'shilib yana ikkita sherigi bor ularni ham o'tamiz oldin ular haligacha bor durziylar suriyada asosiy qismi ularni bir millionga yaqin duruziy bor ular asli o'zlarini islomdanmiz deb iddao qiladilar asli esa ulamolar aksar ulamolar ittifoqi bilan ular kofir firqalar islomdan emas shiyalikdan kelib chiqqan bir firqa chunki ularda tanosuh aqidasi bor ruhlar avlodma avlod ko'chib yurish aqidasi hindulardagi aqidalardan va ular o'zlaricha shuayb alayhissalomni ehtirom qilishlikni iddao qiladilar hattoki rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan da u kishini ehtirom qiladilar xullas shiyalikdan kelib chiqqan bir toifa ular namoz o'qimaydi ular namoz farz emas deydi shu bilan ham o'zi kofirligi aniq bo'ladi ularni namoz farz emas degan odam aniq kofir bo'ladi lekin qiziq joyi joyialayilloh muhammad rasululloh deydi lar ham lekin namozni tan olishmaydi ro'zani ham tan olishmaydi haligacha bor bir millionga yaqin a'zosi bor bu dinni xullas bu shunaqangi bir kofir toifa mana shu odamdan kelib chiqqan bular hamzat ibn ali ibn ahmad az uzani degan kishidan bu hokimni xizmatiga kirgan hokimdan maqsad misrdagi ubaydiy fotimiy xalifa hokim keyin ismoiliy da'vatchilardan bo'lgan misrda keng tarqalgandi o'sha vaqtlarda ismoiliylar da'vatchilari ismoiliylar asli shu fotimiy shiyalar shulardan kelib chiqibd o'tdikni va bular durziylar hokimni ilohligiga da'vat qila boshladi ana shu misr hokimi fotimi xalifani iloh deb unga sig'inishga da'vat qilgan odamlar qanday iloh bo'ladi desa olloh uni ichiga kirib yerga tushgan degan xuddi xristiancha aqida olloh iso alayhissalomni ichiga kirib yerga tushgan deydida ular ham keyin ko'tarilib ketgan deydi bular ham xuddi shunaqa aqida tutgan turu'ziylar to'rt yuz sakkizinchi yilda ana shunaqangi aqidani ko'tarib chiqdi keyin odamlar qo'zg'olon qildi unga qarshi chunki xalq musulmon edi bunaqangi ishlar kufr ekanligini bilardi odamlar shundan keyin u odam hokimni qasriga berkinib oldi yoki qasrini tashqarisiga bir yil berkinib yashadida to'polonlar tincjigandan keyin lubnondagi vodiy tim degan mintaqaga qochib ketdi o'shandan haligacha lubnon va suriyada durziylar qolib ketgan aksar qismi o'sha yerda ulardi o'sha yerda banu tanuh qabilalari yashardi ular ubaydiylarga valo tutingan edi ya'ni shularga ergashgan edi shu uchun ham o'sha yerdan boshpana topdi bu hozirgi lubnan hududlaridan keyin uning bir shogirdi bor edi afsuski bu o'zimizdan afsus farg'onadan chiqqan odam hasan ibn haydara al farg'oniy degan kishi bu ham o'sha durziy yuqoridagi hamzat ibn ali ibn ahmad az uzaniyni shogirdi bu uni ahrom deyiladi laqabi to'rt yuz to'qqizinchi yilda chiqdi bu ustozidan bir yil o'tib va u ham hokimni ilohligini da'vat qila boshladi lekin u ham ko'p o'tmay o'ldirildi keyin uchinchisi chiqdi mana shu haqiqiy durziylar shunga nisbat beriladi buki uchinchisi muhammad ibn ismoil ad durziy degan odam durziy firqasi ana shunga nisbat beriladi bu ham turk bo'lgan netain deyilnadi fors yoki turk shu o'zimizni millatlardan bu ham hokimni ilohlik fikrini ko'tarib chiqdi shunga da'vat qildi hijriy to'rt yuz yettinchi yillarda bu ham misrga kelib shu faoliyatini boshladi chunki o'sha hokim misrda edida de. bu odam ham shu gaplarni ko'tarib chiqqan zahoti o'ldirilgan chunki odamlar musulmon bunaqangi xristiancha aqidani hech kimsa qabul qilmagan lekin degandek hamma tushib qolgan narsani ham oluvchisi bo'lar ekan shu aqidani ko'tarib yurganlar bor haligacha mana bir milliondan ko'p odam suriyada durziy aqidada lubnanda bor qanchasi bo'lardi va ba'zilar aytadiki bu odam hokimni qasriga berkinib yashagan keyin askarlar tinjigandan keyin u ham shomga qochib ketgan o'sha yerda baniyos qishloqlaridan bir qishloqda banu taym vodiysini yaqinida yashirinib yashagan va lekin uni o'zi katta ustozi yuqoridagi hamzaga qarshi chiqqan bu hamza ibaliga u ham shu aqidadagi odam edi aslida lekin ikkalasi kelishmay qolgani uchun keyin oxiri o'ldirilgan to'rt yuz o'n birinchi hijriy yilda al muhim xullas ana yani shu uchta odam durziylik aqidasiga asos soldi bular kim ekan hamzat ibn ali ibn ahmad az uzani ikkinchisi uni shogirdi hasan ibn haydara al farg'oniy uchinchisi muhammad ibn ismoil al durziy mana bu ham halifani mana hozir o'tayotgan halifamizni hayotida bo'lgan voqealardan yana shundek bir muhim voqealardan biri makka amiri abul futuh degan kishi xilofotni qilib chiqqan u xalifaman men deb o'zini ar roshid billah deb laqablagan va shomda oli jarroh at toiyin degan qabilaga borib qo'shilib o'shalar bilan ya'ni birlashib qarindoshlari bo'lgan o'ziga xilofat tiklamoqchi bo'lgan mingtaga yaqin quli bo'lgan o'sha qullari bilan faoliyat boshlagan shomdagi ramla mintaqasida hukmronlik ham qilgan misrning azizi bu narsadan juda bezovta bo'ldi ya'ni misrning azizidan maqsad o'sha fotimiy xalifa va keyin mana shu toiylar bilan ya'ni toiylarki yuqoridagi makka amiri ar roshid billahni bi qo'llab quvvatlayotgan odamlar o'shalar bilan xullas bu odam misrni hokimi til biriktirgan ularga katta pullar bergan misr hokimi xullas unga yordam bermanglar degan makkani hokimiga va haromaynni amirligini shu roshidning amakisini o'g'liga bergan ya'ni roshidni odamlarini pul pül -pül bilan sotib oldi xullas o'z o'zidan Uz roshidning ishi zaiflashdi keyin hamma odamlar uni atrofidan tarqab ketgan abu hasan attoiy degan kishigina unga himoya berdi makkani amiri roshidga shunday qilib yana qaytib makkani amirligiga keldi u odam ya'ni xalifalik davosidan voz kechdi keyin abu rokva al ama umaviy degani chiqdi bu ham uma umaviy xalifalarni atbolari zurriyotlaridan uning atrofida ham bir guruh odamlar to'dalandi u misr hokimi hokimga qarshi urushib uni la'natlardi to'g'ri ish qilgan haqiqatda la'natlanadigan odam u misrda hokimi hokim unga qarshi bir askar to'daladi o'n olti ming askar bu askarlar yuqoridagi abu rakva al umaviyni qo'lga olishga muvaffaq bo'ldilar va uni chiqqan joyi bo'rqo mintaqasida o'ldirdilar oxiri keyin misrni hokimi bu ubaydiy fotimiy xalifa al hokim bi amrillahni o'zi ham qatl qilindi hijriy to'rt yuz o'n birinchi yilda uni o'zini singlisi sittul malik degan ayol va amir ibn davvos degan sarkarda ikkalasi birlashib shu ayol bilan erkak yuqoridagi tog'ut hokim bi amriillahni qatl qilishdi nimaga singlisi uni qatl qilgan sababi singlisini ham kunini bermasdi u singlisini zinoda ayblardi ha odamlarga ham yomon muomala qilardi askarlariga ham ana yani shundan oxiri o'zini singlisi ham askarlari ham bezor bo'lib uni o'ldirishgan uni sir uslubida maxfiy o'ldirishgan ya'ni singlisi askarlarga aytganki bu hokim falon kuni falon vodiyga bitta o'zi yulduzlarni tomosha qilgani chiqadi yolg'izlikni xohlaydi ana shunda yonida bo'lsa bir ikkita xizmatkori bo'ladi shunda boringlarda o'ldiringlar uni keyin biz odamlarga hokim olloh huzuriga ko'tarilib ketdi o'zi ilohidiku ana shunaqa deymiz ya'ni yerga qaytib tushadi keyin deymiz degan haqiqatdan o'sha kun kelganda hokim bu munajjim bo'lgan bu munajjimlik qilib sezgan shu kecha meni oyog'im tortmayapti shu tepalikka chiqishga degan onasi aytgan o'shanda onasi deyiladi yoki ayoli deyiladi chiqmagin yani unda desa bir muddat yotib yotib lekin hech ko'nglim bo'lmayapti shu yulduzlarni tomosha qilmasam bo'lmaydi chiqib deb de, baribir o'sha tepalikka chiqqan ikkita xizmatkorini olib haqiqatdan singlisi aytgandek askarlar borsa oldida hech kim yo'q shunday uni ham o'sha xizmatkorlarini ham ikkita xizmatkorini qo'shib o'ldirishib o'ligini ham yo'q qilib yuborishgan odamlar keyin hokim qani desa u olloh ediku ko'tarilib ketdi arshga deyishgan qaytib tushadi bir muddatdan keyin degan keyin bu singil u ham o'sha akasidan qolishmagan odam bo'lgan aslida hokimdan yuqoridagi uni o'ldirgan sarkarda ibn davvosni ham o'ldirgan chunki u sirni biladida hokimni qatl qilinishida ana shu singlisini roli borligini kim bilsa hammasini o'ldirtirgan shunday qilib bu sir sirligicha qolib ketgan deyilgan lekin de baribir tarixda yozib qoldirilgan kitoblarda mana shuni aytadi siyosatni na dini bor siyosatni na bir qarindoshligi bor aka uka okay, bir birini o'ldiraveradi musulmon musulmonni o'ldiraveradi siyosat endi asli biz aytdik hokim o'zidan keyin abdurahmoni ilyos degan kishini valil valilad qilib qoldirib ketgandi hokim ha. o'ldirilgandan keyin bu odamga nima bo'ldi u hokim tirikligida u odamni damashq noibi qilib qo'ygandi to'rt yuz o'ninchi yillarda u odam o'yin kulgidan bo'shamadi shuning uchun ham askarlar unga qarshi to'polon qildilar hokim o'lgandan keyin amirlar uni qamoqqa oldi va qamoqqa tiqishdi so'ngra qamoqda uni o'ldirishdi natijada ubaydiy xalifalar mulki hammasi yuqoridagi ayol hokimni singlisi sittul malikni qo'lida qoldi sittul malik endi Sittu ayol kishi u xalifa bo'la olmaydi shuin uchun o'sha akasi hokimni o'g'lini qamoqxonada turganda o'shani qamoqdan chiqardi ali degan bola edi u abul hasan uni ismi aldohir deb laqablanardi xullas o'sha ammasi deyiladimi endi ammasi sittul malik shu jiyanga hokimni o'g'liga tosh kiygizdi endi bu bolani qamoqdan olib chiqqanini sababi davlatni o'zi boshqarishni istagan işte u bo'lmasam o'zi o'ldirgan akasini o'g'lini qamoqdan olib chiqib uni xalifa qilib qo'ymasedi bu ayol uni nomiga xalifa qilib qo'ydida ha erkakmi erkak degandek qilib lekin davlatni o'sha ayolni o'zi boshqarardi to vafot etgunga qadar to'rt yuz o'n beshinchi yilga qadar davlatni ana o'sha ayol boshqardi sittul malik ibn davos esa davlat ishlarini tadbir qilardi u ham o' o'ldirib yuborilinganga qadar keyin oxiri o'ldirib yuborgan o'sha hokimni qatlini fosh qilib qo'ymasin deb ammo afrika ishlari bo'lsa u nomiga ubaydiylarga tobi edi afrikadan maqsad misrni yon davlatlari libiya jazoir tunis va hokazo ular nomiga ubaydiylarga tobi deyilngani chunki asli u yerda hukmron mansur ibn yusuf balkin degan odam edi u odam uch yuz sakson oltinchi yilda vafot etdi karamlik shijoatlik siyrati go'zal adolatni yaxshi ko'radigan xalqparvar odam idi. uning o'g'li badis degani qoldi keyin o'riga abu mannod deb kunylangan va u odam o'zining amakisi hammod ibn yusuf balkinni ashir mintaqasiga voliy qilgandi o'sha mintaqani unga bo'lib bergan afrikadagi shaharlardan keyinchalik ana shu odamni zurriyotidan hammod ibn yusuf balkini zurriyotidan banu hammod degan davlat tashkil topgan afrika davlatlarida bu ana shu hammodni bolalariga keyin hammodni o'ziga ya'ni uni bolalariga uh, afrika davlatini g'arbiy mintaqalarini qo'shib berdi u ya'ni uh, yuqoridagi badis unga qo'shib berdi hamakisigada ana shunday qilib hammodiylar davlati tashkil topdi ashir mintaqasida ashir qayerda hozirgi jazoir shahrida jazoir davlatida keyin oxiri lekin badis bilan uning amakisi hammod ikkalasi kelishmay qoldi holbuki shu badis o'zi amakisiga davlat qilib beryapti lekin tama hammod yana kattaroq davlat qilishni istagan bu ixtilof ikkalasi o'rtasida urushga olib keldi hijriy to'rt yuz oltinchi yilda urush bo'ldi amaki bilan jiyan o'rtasida keyin badis o'zidan keyin valil ahdliyni o'zining o'g'li mansurga berdi badis vafot etgandan keyin askarlar karoma ibn mansurga bayat berdilar u karoma ibn mansur hammotga yuqoridagi badisning amakisiga qo'shilgandi ya'ni unga yurish qildi qo'shilgan emas yurish qilgan ekan va u bilan urushib uni yengan edi xullas dadasini amakisi hammotni yengan Karama ibn mansur shuning uchun shunga bayat berdi askarlar keyin u odam mansuriya shahriga qaytib keldi qarasa odamlar moiz ibn badisga bayat bergan u yosh bola edi moiz ibn badis badis o'lganda shu o'g'lini o'zidan xalifa qilib ketdida o'rinbosar qilib uning yoshi sakkiz yoshdan oshmagandi hali shuning uchun ham endi yosh bolani boshqarsa bo'ladi deganda bu odam ham kirib o'sha yosh bolaga baat berdi shunda misrdagi ubaydiy xalifa hokim ham tirik edi o'sha paytlarda u bu narsaga o'zini muvofiqligini jo'natdi ya'ni afrikada davlatga mana shunaqangi sakkiz yosh bolani olib kelib podshoh qilib qo'yishganiga u ham rozi bo'lgan chunki davlatni baribir u bola boshqarmaydi uni atrofidagi askarlar boshqaradi bu bola al muiz ibn badis shunday qilib afrika davlatlarida hukmga o'tirdi va unga sharafut davlat laqabi berildi keyin muis yuqoridagi hammodiylar davlatiga urush qildi chunki ular bulardan tortib olmoqchi bo'ldida shu davlatni otasi badisdan tortib olmoqchi bo'ldiyu va o'sha hammodga g'alaba qildi keyin ikkalasi oxiri sulh tuzdilar ana bu kishi moiz ibn badis ahli sunna bo'lgan lekin afrika davlatlari misr libiya tunis jazoir mintaqalarida hammasida ubaydiy fotimiylar urchib odamlarga ana shunaqangi shiya aqidasini tarqatib yurgan joyida bu kishi asli o'shalarga ubaydiylarga tobiy suratda chiqqan bo'lsada ibn badis lekin ahli sunna bo'lib chiqqan unda u kishini tarbiyachisini roli katta abu rijal degan odam bo'lgan o'sha kishi ahli sunna ulamolaridan molikiy mazhabida bo'lganlar va mana shu moiz ibn badisni tarbiyachisi bo'lgan u kishi moiz ibn badisga maxfiy suratda yoshligidan sunniy aqidani singdirib borgan katta bo'lgandan keyin moiz ibn badis, Mo badis, Mo badis haqiqiy ahli sunna bo'lib katta bo'lgan va shiyalarni yomon ko'radigan odam bo'lib alhamdulillah bitta odamni xizmati mana shu foyda bergan abu rijal degan ulamoni molikiy mazhabidagi kishini xizmati ana shu moyizib e badisga ta'sir qildi haqiqatdan bu odam ahli sunna e, hokimi e bo'lib yetishib chiqib misr libiya jazoir mintaqasida fotimiylarni qirgan keyin nasiri sunna deb laqablanadi shuning uchun bu kishini sunnatni nusrat bergan odam deb ana shuning uchun ham kishi hech qachon mana shunaqa narsani haqir sanamasliki kerak bunga o'xshagan misollarni o'zimizni o'zbeklarda ham qarasangiz ko'p ulamolarda ko'rasiz mana shu narsani ya'ni maxfiy suratda bo'lsada kerak bo'lsa sssr zamonlarida uyda bitta ikkita bolani o'qitadi haqiqiy sun'iy aqidani berib ahli sunna jamoa aqidasini o'shalar katta bo'lib katta odamlar bo'lib ketadi shu bilan din oyoqqa turib ketadi yani ana shu rasulullohni so'zlari la min ma'ruf shayan şey deganlar ma'rufni de, yaxshilikni de, hech qachon arzimas sanama deganlar odam bilmaydi siz o'ylamagan bitta odamsiz siz qo'l ostinizdan chiqqan hamma joyda bir isloh qilib yuboradigan odam bo'lishi mumkin keyin andalusdan zaviy ibn ziri ibn mannod degan kishi keldi bu odam andalusga o'zining ukalari bilan ketgandi ular bilan hammod banu hammod o'rtasida urushlar bo'lgandan keyin ular u yerda nasroniylarga jihod qilardi keyin muyiz ibn badis hokim bo'lganini eshitib qaytib kelishgan sunniy hokim kelibdi deda de ya'ni hijriy to'rt yuz yettinchi yilda shiyalar odamlar qo'lida qatl qilindilar chunki abu bakr umarni so'kdilar shuning uchun sunniy xalq bilan shiyalar o'rtasida janjal chiqib ketgan odamlar shiyalarni o'ldirishdi işte. mois shunda odamlar tarafdori bo'lardi shiyalarga qarshi edi u sunnani himoya qilardi imom molik mazhabini afrikada tarqatdi yani ana shunday qilib imom molik mazhabi afrika mintaqalarida tarqab qolgan haligacha qarasangiz afrika davlatlarida molikiy mazhabiga amal qilinadi aslida undan avval abu hanifi rohmiullohni mazhabiga amal qilinardi afrika davlatlarida keyin moyiz ibn badis ustozi molikiy bo'lgan dediku shu ustozidan molikiy mazhabni o'rganib molikiylik aqidasini tarqatgan buni zarari yo'q alhamdulillah nima bo'lganda ham shiyalar yo'q bo'ldi fotimiylar <laughs> endi to'g'ri mutlda yo'q bo'lib ketmadi lekin ularni anchagina faoliyatiga chek qo'ygan bu kishi bad rhlloh mana shuning uchun ham aytamiz mazhab aslida podshohni mazhabi podshoh qanaqa mazhabda bo'lsa odamlar o'shanaqa mazhabda bo'ladi shuning uchun ham mana abu hanifa rahmaullohni mazhabi abbosiy xalifalar abu yusuf rahmaullohni o'ziga qozil qozot qilgandan keyin tarqab qolgan xorun roshid zamonida xususan mana au yusuf qozil quzot bo'lib katta qozi bo'lib hanafiy mazhabini tarqatganlar saudiyada arab diyorlarida muhammad ibn abduahob va boshqa ulamolar hambali mazhabida bo'lganligi uchun va ular bilan til biriktirgan podshohlar ham hambali mazhabiga o'tgan shuning uchun ham qarabsizki hambali mazhabi tarqab qolgan afrikada molikiy tarqab qolgan ekan mana hokim moiz ibn badis molikiy bo'lganligi uchun shuning uchun ham bu rojih marjuhlik masalasi emas bu bir yurtda mazhab taqab qolgani ha demak ana shu to'g'ri ekan shuning uchun tarqab qolgan degani emas mazhab bu hukumat hukumat qaysi mazhabda bo'lsa o'sha mazhab tarqaydi xalq ichida va biz aqidamiz shunda agar haqiqatdan shu podshohlar musulmon bo'lsa ana o'sha mazhabiga bo'ysunamiz ularni shaxsimizda emas ommada ya'ni o'yimizda masalan o'zimiz bilgan mazhabimizga amal qilaveramiz lekin omma xalqni ichida ixtilof chiqarmaymiz podshohni mazhabi qaysi bo'lsa o'shani tarqatamiz saroy mullalik deyilmaydi albatta mazhablar chunki hammasi ahli sunna uni tarqatganda hech kim saroy mullalik qilgan bo'lmaydi shuning uchun ham biz doim aytib kelamiz biz hozirgi saroy mullalarni hanafiyligi uchun saroy mulla demaymiz hech qachon moturudiyligi uchun ham saroy mulla demaymiz balki ularni o'sha siyosatga qilayotgan xizmati uchun shunday qilib mana bu ubaydiylarni misrdagi hodisalari endi oltinchisi umaviylarni hodisalari umaviylarni muhammad ibn abu omir degani bor edi u kishi nasroniylarga katta askarlar jo'natdi umaviylarni fazli doim aytamiz shu nasroniylarni tinch qo'ymagan ular musulmonlar bilan o'chakishmagan odatda ko'pincha shu kofirlar bilan urushgan ularga katta zararlar yetkazdilar musulmonlar ko'p g'animatlar oldilar nasroniylardan hatto nasroniy podshohlarni birini asir oldilar keyin muhammad ibn abu omir uch yuz to'qson uchinchi yilda vafot etdilar bu kishi umaviy xalifalardan ya'ni u kishini vafotidan keyin ummaviylar oilasini amirlar o'rtasida ixtilof chiqdi sulaymon ibn al hakam ibn sulaymon ibn abdurahmoni nosir degan kishi taxtga o'tirdi bu ham umaviy keyin hishomul muayyad degani yana qaytib xalifalikka olib kelindi avval o'sha odam xalifa bo'lgan o'zi chunki to'rt yuzinchi yilda olib kelindi keyin yana qaytib sulaymonga bayat berishdi to'rt yuz uchinchi yilda ana yani shunday qilib umoviylar oilasini ummaviylarni o'zini ichida ixtilof ko'paydi endi bu orada ali ibn hamud al idrisil husayniy degan kishi subta shahrida yashar edi bu odam ahli baytdan mag'rib diyorlarida yashar edi uning ukasi bor edi qosim ibn hammud degan andalusning al jaziratul hozro mintaqasida hokim edi u u odam sulaymon ibn al hakam al umaviyning yordamchilaridan edi keyin bu orada hayronul omiriy degani bor edi u odam esa hishomil muayyidning muayyatning yordamchilaridan edi xullas ana shu ikki tarafni atbolari bir biriga qarshi chiqdi sulaymonga qarshi urushdilar keyin oxiri u sulaymon qortobadan qochib ketishga majbur bo'ldi al marriya shahriga qochdi va maliqo shahrida ispaniyadagi shaharlardan omir ibn fatuh degan odam bor edi hishomul mayatning vaziri edi u u odam ali ibn hammudga elchi jo'natdi u bilan murosala qilib ya'ni muzokara olib bordi u ham sultaga ijobat qilardi unga javob qildi ikalari qo'shildilar bular ana yani shunday qilib andalusning janubi sulaymon bilan uning o'rtasidagi raqiblar o'rtasida o'rtasidaa muxolif raqiblar o'rtasida janjal o'rniga aylandi andalusning janubi g'ornota shahrining amiri ham muorizlarga qo'shildi hammalari qortobaga qarab yurish qildilar qortobada sulaymon bor umuviy xalifa va o'sha sulaymonga urushdilar uning askarlarini yengdilar uni o'zini esa asir oldilar keyin ali ibn mahammud qortoba shahriga kirib keldida odamlar unga xalifa tarzida bayat berdi hishomil muayatni o'ldirildi degan farazga ko'ra va uni ali ibn muhammadni al mutavakkil alolloh deb laqabladilar keyin ko'p o'tmasdan hayronul omiriy degan kishi yana unga xilob chiqdi va qortobadan chiqib ketdi oxiri bu hayronil omiri keyin umaviylar oilasining biriga ba'at berdi abdurahmonni muhammad ibn abdul malik ibn abdurahmon nasirga uni murtazo deb nomlashdi keyin ali ibn hammud qortobadan keldi chiqdi ekan qortobadan chiqdi va keyin murtazo kirdi qortobaga lekin ko'p o'tmasdan u ham o'ldirildi keyin ali ibn hammud jiyon mintaqasiga yurish qildi u ham o'ldirildi u yerda uning o'rniga <laughs> ukasi qosim ibn hammud keldi akasi ekan bundan kattaroq yani. va qartabada yashadi to'rt yuz o'n ikkinchi yillarda o'sha yerda hukmron edi mana shu yillarda aslida qortabada <laughs> chiqqan ulamolar <laughs> masalan ibn hazm hasm zohiriylar <laughs> qortoba shahrida chiqqan shu umoviylarni mana shu davlatlari vaqtida keyin qosim o'zining jiyani yahya ibn ali ibn hammudga xilof qildi bu alaviylardan bu hasan roziyallohu anhu ibn ali ibn hammud keyin qosim qortebadan ishbiliya tomonga yurgach yahyo moliqodan shoshilib qortabaga kirib oldi va qorteba ahlidan o'ziga bayat oldi uni motali deb laqablashdi shunday qilib andalusda ikkita xalifa bo'lib qoldi birinchisi yahya ibn ali ibn hammud qortopada ikkinchisi qosim ibn hammud ishbiliyada andalusni o'zida ikkita xalifa bo'lib qoldi bular qizig'i ikkalasi ham ahlil baytda endi endi biz aytdik ahli baytga xilofot nasib qilmaydi degdikku nasib qilmagan ham xalifaman deb chiqaveradi ahli bayt nasib qilmaydi bu ham chiqqan ko'p o'tmay vafot etgan lekin qatl qilingan hech birlashmagan ummat ularga keyin mana shu yahya ibn ali xalifaman deb moliqa mintaqasiga chiqdi uning amakisi qosim ham chiqdi va qortobaga kirdi amakisi va qortobadan qortoba ahlidan o'ziga bay'at oldi lekin yahyo ibn ali ko'p o'tmasdan janubda kuchaydi shuningdek uning ukasi idris ham kuchaydi qortoba ahli keyin oxiri xalifalarga tama qildilar shunday qilib hamma xalifani o'ziga yarasha atbosi bordi. Ularning o'rtasida janjal to'polon kuchaydi hamma yoqda odamlar bir birini talon toroj qilardi keyin qosim qortabadan ketishga majbur bo'ldi ishbiliya tamam tomonga lekin ishbiliya ahli uni qabul qilmadi bular hammasi ispaniyadagi shaharlar ishbiliya qortoba ular o'zlarini ishlarini ibn abbodga ki topshirdilar keyin qosim muhammad oxiri o'zining jiyani yahyoni qu'liga asir tushdi yahyo u kishini qamadi amakisini keyin u odam to'rt yuz o'ttiz birinchi yilga qadar qamoqda qoldi keyin yahyo ibn ali vafot etgandan keyin uning ukasi idris ibn ali qoldi o'rniga ammo qortaba bo'lsa qortaba ishiga umaviylar oilasidan bir kishi vakil edi abdurahmon ibn hishom ibn abduljabbor ibn abdurahmon nosr degan odam va qortaba ahli unga bayat bergandi to'rt yuz o'n to'rtinchi yillarda uni mustazhir billah deb laqablanardi lekin ko'p o'tmasdan qortaba ahli u xalifalarga qo'zg'lon qildilar va uni o'ldirdilar uning o'rniga muhammad ibn abdurahmon ibn ubaydulloh ibn abdurahmon nosirga to'rt yuzi o'n to'rtinchi yilda payat berdilar uni al mustakfi deb laqabladilar ko'p o'tmasdan unga ham qo'zg'olon qildilar keyin u xalifalari shahardan qochdi solim shahriga ko'p o'tmasdan o'sha yerda zaharlanib o'ldirildi u ana shu uchun ham deb o'ylaysiz ummat qarang hamma yoqda to'xlikka sho'xlik qilib xalifalarni o'yinchoq qilib tashlagan shu uchun ham olloh hozir ummatdan xalifalikni olib qo'ygan chunki ko'rsin odamlar xalifa yo'q bo'lsa nima bo'ladi bu yoqda umaviylarni o'yinchoq qilib tashlashyapti bu yoqda abbosiylarni hammasini odamlar olib keladi o'ldiradi ko'zini o'yadi bilgan ishini qilishib yotbti halifalarga endi hozir odamlar zor mana qarang bitta xalifa bo'lsa qani deb ana yani shu nimadan ekan shu ne'matga nonko'rlik qilinganidan odamlar qadriga yetish uchun olloh uni olib qo'yadi keyin qortaba ahli yahyo ibn ali ibn hammudga yozdilar maktub moliqo shahrida edi ishlarimizga sen bosh bo'l dedilar bu ahli baytdan bo'lgan endi xalifada endi u kishi ularga keyin o'zining noyibini jo'natdida ulardan bayat oldilar to'rt yuz o'n oltinchi yilda so'ngra keyin odamlar u kishiga qo'zg'olon qildi yana o'zlari chaqirib olgan bo'aayana unga ham qo'zg'olon qildi chunki omiriy degani bor yuqorida o'tgan dik uni ham u o'sha xalifalikn davo qilgan kishilardan u ularni shaharlariga hujum qilishlikdan qo'rqdilar ya'ni muxolif xalifaga bayat bergansizlar deb uni shahriga odamlar osha omiriy hujum qilishligidan qo'rqdilarda shuning uchun shu bayat bergan xalifalarga qarshi qo'zg'olon qildilar oxiri shu to'polonlar ichida yuqoridagi xalifa yahya ibn ali qatl qilindi ishbiliya shahriga hujum qilgandi o'sha yerda qatl qilindi keyin moliqoda uning o'rniga ukasi idris ibn aliga bayat berishdi uni al dip, mutaayyid deb yoki mutaayyad deb laqablashdi to vafot etganga qadar to'rt yuz o'ttiz birinchi yilga qadar shu odam xalifa bo'ldi keyin keyin qartobaning kattalari shu jumladan jahvor ibn muhammad ibn jahvor abul hazm ular jamlandilarda abu bakr hishom ibn muhammad ibn abdul malik ibn abdurahmon nosir degan kishiga ki bayat berdilar ya'ni ahli baytdan olib umumviylarga beryaptilar endi xalifalikni va uni al billah deb laqabladilar so'ngra uni ham olib tashalandi uning o'rniga umayyat ibn abdurahmon ibn hishom ibn abdul jabbor ibn, ibn abdurahmoni nosirga bayat berdilar bu ham umaviy oiladan keyin abu bakr hishom qortobodan chiqib ketdi oxiri o'ldirildi ammo umayya bo'lsa yashirinib yashadi chunki qortabaliklar undan shaharni tashlab ketishlikni talab qilgandi oxiri qortabada abu hazm jahvar ibn muhammad ibn jahvar degan odam mustaqil o'zi hokim bo'ldi ishbiliyada esa ibn abbod degan kishi edi harma shaharida ispaniyani bittadan podshoh va bittadan sulton bo'lardi ana shu ixtilof keyinchalik ispaniyaga fransuzlar yoki boshqa o'sha ispanlar bosib kirib andalusga musulmonlarni qo'lidan olib hamma mashidlarni cherkovga aylantirib maktabalarni yoqib bironta musulmon qoldirilmasligiga sabab bo'lgan hammamiz bilamiz keyinchalik andalus tarixida nimalar bo'lganligini andalusda islomdan asar qolmadi keyin hozir boring u yerda hech qachon bir vaqtlar katta katta ulamolar chiqqan shahar deb o'ylamaysiz ispaniyani asar qolmay ketgan endi endi mana azonlar kirib kelyapti nimadan shunday ixtilof taxt talashuvidan mana shunaqa bo'lgan olloh oyatda mana shuni aytgan agar shukr qilib iymon keltirsanglar sizlarni azob berib nima qiladi olloh odamzod shukur qilmaydi noko'rlik qiladi ana shundan keyin olloh azobini jo'natadi u umaviylarga ispan fransuzlardan olloh azobini jo'natgan abbosiylarga esa mo'g'ullardan olloh azobini jo'natgan har holda hammasi bular ollohni qo'lidagi bir qamchisi o'zicha kelib bizga zulm qilayotgani yo'q hozir ham xuddi shunday bo'lgan mana o'zimizni yaqin tariximizga qarasangiz bizda mana odamlar mustahab qilganda oldindan orqaga or qaratib tortib yuvish kerakmi orqadan oldinga qaratib tortib yuvish kerakmi deb kerakemas narsalarni ustida ixtilof qilib o'tirgan joyda bizni boshimizga olloh ruslarni jo'natgan mana bu yerda arab diyorlariga qarasangiz britaniya istilosi italiyani hujumi fransuzlar hujumlari afrika davlatlariga ana o'shalarni jo'natgan haligacha bu sunnat davom etyapti endi yamandagi hodisalar yamanda banu ziyod degan davlat bor edi bular e, biz tarixda o'tgandik esinglarda bo'lsa ziyod ibn abih degan odam bo'lgan moiy roziyallohu anhu bu kishini o'zlarini akalari deb tan olganlar abu sufyonni bolasi deb ziyodi abu sufyon deb laqab berganlar ana shu umaviy oiladan xullas sufyoniy oiladan ziyodiylar davlati tarqagan bular abbosiylar davrida bo'lgan umaviylar abbosiylarni qo'liga tushgandan keyin bir abbosiylarni vakili maslahat bergan mana shu yaxshi odam bu'lar deb shu ziyodibn abihni zurriyoddan bo'lgan biriga siz shuni yaman diyorga jo'nating shu yamanni boshqaradi sizga qarshi chiqmaydi deb maslahat bergan abbosiy xalifa ma'munga bir kishi shu maslahatni olib abbosiy xalifa ma'mun shu ziyodni bolalaridan birini yamanga jo'natgan haqiqatdan bular vafo qildi abbosiylarga yamanda o'zlarini imoratini tikladi banu ziyod degan va el, mustaqillikni e'lon qilmagan lekin o'zi boshqargan to'g'ri davlat banu ziyod davlati yaman lekin mustaqillik abbosiylardan e'lon qilmagan lekin oxiri mana to'rt yuz ikkinchi yilga kelib tugadi shu davlat biz bir qancha xalifalarni siyratidi o'rganib kelayotgandik ziyodiylar davlatini zubayd mintaqasida bo'lgan Yaman ular yamanni ularni oxirgi vakili husayn ibn saloma degan kishi bo'lgan shu odam banu ziyod ishlariga boshlig' edi aslida bu odam ziyodiylar oilasidan bo'lmagan ularni bir mavlosi edi mavlosi degani xizmatkori bo'lgan lekin ziyodiylardan tuykquruq nomzod qolmagandan keyin shu xizmatkori ularni nomzodlikka o'tirgan bir yosh bolagina qolgandi ziyodiylardan abul jash deb laqablanardi ibn ishoq endi yosh bola boshqara olmaydi davlatni ana shu xizmatkor shu uchun qo'lga oldi husayn ibn saloma u pishiq puxta odam edi yaxshi ishlarni idora qiladigan odam edi mana islom qulchilikka ijozat bergan deydi odamlar islom qullarni olib kelib podshoh qilgan ana shu hozir abbosiylar xalifasini hammasini o'tyapmiz cho'rini bolasi umuvalat nima qilgan ekan islom cho'ri qilib odamlarni ha ularni aziz qilgan xalifani xotini qilgan ularni bolalari xalifa bo'lib chiqqan vo yoki mana qullar xizmatkorlar xalifalar xizmatkorlari xalifalar o'lgandan keyin nomzod yo'q bo'lsa o'shalar ham kerak bo'lsa podshohhaz o'tamiz abbosiylar zamonida mamlukiylar chiqqan yoki abbosiylar yiqilgandan keyin to'g'ri aytsak qullar imperiyasi bu mamlukiylar degan salohiddin ayubiylar e, sayfiddin quduslar hammasi shulardan chiqqan yoki e, turk sarkardalar mana alp arslon ularni ham o'tamiz hali hammasi shu qullikdan kelib qolgan odamlar bular shu e, aslida hadisda aytilingan narsa min unasin ila jannati bisalasil jannatga zanjir bilan olib kelinadigan odamlardan robbingiz ajablanadi ya'ni nimaga bunchalik islomdan qo'rqadi odamlar islom ularni zanjir bilan bo'lsa ham jannatga tortadi dunyo oxirati jannatiga faqat oxirati jannatiga emas dunyoni ham jannatiga oxiratni ham jannatiga tortadi zanjir bilan ya'ni majburlab bo'lsa ham degani ana shu odamni zamonida banu ziyod davlati yangidan tiklangandek bo'ldi yamanning aksar qismi ularga bo'ysunardi hijoz diyoridan ham ko'p mintaqalar ularga bo'ysunar edii hijoz saudiya saudiya yarim orol keyin lekin bu odam o'lgandan keyin endi haqiqatdan ham bir aytgulik nomzod qolmadi banu ziyod davlatini boshqarishga shuning uchun ham keyin davlat tarqaldi keyin tihoma mintaqalariga yamanda tihoma banu najoh degan qabila g'olib kelib oldi va banu yafar qabilalari sona mintaqasiga egalik qilib oldilar va boshqa qabilalar xullas yaman shaharlari qabilalar o'rtasida bo'linib ketdi keyin banu ziyod davlati tugagandan keyin nega tugadi banu ziyod davlati chunki nasl qolmadi ana shu uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda tahayyaru linutofikum deganlar nutfalaringga bo'laydigan odam ixtiyor qilinglar ya'ni odam o'zidan keyin shu ishini davom ettiradigan bo'laydigan bir avlod chiqishi uchun tuzuk quruq xotin ixtiyor qilish kerak ana shunda inson zurriyotiga zulm qilmaydi bo'lmasam siz shunday tiklagan narsangizni shunday bolangiz kelib rasvo qiladi yakson qilib beradi yani ana shu uchunda mana ibrohim alayhissalom o'g'liga kelib ismoil alayhissalomga birinchi so'ragan qilgan ishi xotinini tekshirgan hatın, xotini yomon xotinligini bilganda ismoil alayhissalomi birinchi xotinini ering kelsa ayt eshigini atabasini o'zgartirsin degan xotinni almashtirsin degan chunki bu yerdan rasululloh sollallohu alayhi vasallam chiqishlari kerak edi makkadan unaqangi bir shikoyatchi xotindan chiqmasdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilamizku qissada o'sha ismoil alayhissalomni birinchi xotini shikoyatdan bo'shamagan yeganimiz qurg'i go'sht suv yo'q ana shunaqa qilavergandan keyin ha deganlar ibrohim alayhissalom ering ismoil kelsa ayt eshigini atabasini bo'saxasini o'zgartirsin deganlar keyin boshqa xotin keldi nima qanday ya şey yashayapsizlar desa yaxshi hamma narsamiz bor degan shukur qilgan xotin ana shuni aytgan keyin ering kelsa ayt ismoil eshigini endi atabasini mustahkamlasin degan ya'ni ushlasin shu xotinni degan keyin hasan ibn salomi o'lgandan keyin davlat ishlarini najoh degan aiyotni boshqa bir mavloz qo'lga oldi o'zini d o'zini tihomi mintaqalariga sulton deb e'lon qildi bu odam va abbosiy xalifa qodir billahga itoatni e'lon qilib maktub jo'natdi najoh to vafot etgunga qadar to'rt yuz ellik ikkinchi yilga qadar hukmda davom etdi endi bu yangi davlatda bu imorat e, banu ziyod davlati emas ammo banu yafur davlati esa uning amiri abdulloh muhammad ibn qohton degan odam edi uch yuz sakson yettinchi yillarda hijriy undan keyin o'g'li asat qoldi uch yuz to'qson uchinchi yilga qadar davom etdi keyin u odam imom qosim ibn ali al ayyoniyning ayon mintaqasida hukmi ostiga kirdi xullas bu banu yafur davlati ham parchalanib ketdi keyin yani. keyin imom qosim ibn ali al ayyoniy uni mansur deb laqoblanardi unga o'g'li husayn ibn qosim qarshi chiqdi uni mahdi deb laqablashardi uch yuz to'qson uchinchi yilda ota o'g'li o'rtasida to'qnashuv bo'ldi keyin husayn taxtda qoldi to vafot etgunga qadar to'rt yuz uchinchi yilga qadar olizahak degan qabila bilan jangda rida mintaqasida o'ldirildi u odam ammo soda mintaqasida bu ham yamandagi shaharlar hammasi bu yerda imom doiy yusuf degani bor edi u ham to'rt yuz uchinchi yilga qadar o'sha mintaqada hukmronlik qildi xullas <ion> mana shu xalifa qodir billahni siyratida bo'lgan muhim voqealar va imoratlar endi yigirma oltinchi xalifa abbosiylar xalifalaridan al qoim bi amrillah bu o'sha o'tgan xalifa yigirma beshinchi xalifa al qodir billahning o'g'li abdulloh ibn ahmad al qodir bu kishini ham xilofoti uzun muddat davom etdi hijriy to'rt yuz yigirma ikkinchi yildan hijriy to'rt yuz oltmish yettinchi yilga qadar davom etdi yigirma besh yilga yaqin bo'lyaptimi yana yigirma besh yil ham emas qirq besh yil qirq besh yilga yaqin vaqt xalifaligi bu kishini davom etdi ismlari abdulloh ibn ahmad al qodir kunyasi abu jafar uch yuz to'qson birinchi hijriy yilda u kishi ham armanistonlik cho'ridan tug'ilganlar mana qarang islom cho'ri qilib nima qilyapti ularni bolalarini shahzoda qilyapti keyin cho'riq qilish islom olib kelmagan biz doim aytamiz o'zi u vaqtlarda hammada bo'lgan u narsa <coughs> hamma millatlarda armanlik ekan qarang bu ayol armanistonlik ayolni ismi badrudduja ba'zilar aytadi qotirunnada deydi muhim emas ismi shunaqa edi onasini yani. to'rt yuz yigirma ikkinchi hijriy yilda xilofatga o'tirdilar yoshlari o'ttiz bir yosh edi otasi u kishini valil ahd qilib vasiyat qilib ketdi otasi al qodirh otasining o'zi bu kishiga alqoim bi amrillah degan laqab qo'ydi alqoim bi amrillah degani ollohni ishlarini qoyim qiluvchi degani haqiqatdan bu kishi lekin shunday qilgan taqvodor xalifalardan bo'ladi bu kishi abbosiylar xalifalarini yangilab bergan xalifalardan alqoim bi amrillah hozir o'tamiz siyratlarida fazilatlari ko'p u kishi juda chiroyli odam edi yuzlari yoqimli endi bu tabiiy abbosiylar o'zi aslida ahli bayt ular chiroyli odamlar bo'lgan hammasi uni ustiga boshqa millat bilan chatishgandan keyin yana yaxshi yanada yaxshiroq bir nasl chiqqan ulardan qizg'intir odam edi jismi ham chiroyli taqvodor dindor zohid olim inson edi hozir keladi u kishi askarlar tomonidan inqilob qilinib qamoqqa tiqib qo'yilgan o'shanda qamoqda turib ibodat qilib o'shanda qasam ichgan qamoqdan chiqsam boshimni yastiqqa qo'ymayman degan deyiladi haqiqatdan uyda shu yerda yotardi deyishgan keyinchalik yerda uxlagan va undan boshqa ham ko'p mana u kishini o'sha qamoqqa tiqilinganda uyini musodara qilingan bo'ladi hamma kelib talon toroj qilgan qamoqdan chiqqandan keyin odamlardan biron narsa talab qilmagan o'ziga ehtiyoji bor narsalarini odamlardan qaytib olsa ham o'sha o'zini şey, narsalarini pulga qaytib olgan odamlardan men hammani kechirdim degan zohid xullas ya'ni olim inson edi kitob yozgan bu kishi ham o'zi yani, otasi qodirbillahni ham o'tdikku otasi ham shunaqangi ilmli insonlar edi aslida yani, u kishini kitobi dars berilngan masjidlarda ollohga iymoni quvvatli kishi edi sadaqasi ko'p edi sabrli inson edi adabga e'tiborlik ya'ni shoir bo'lgan kitobatni yaxshi bilardi yozib chizishni adolat ehsonni yaxshi ko'rardi odamlarni ishini bajarishlikni yaxshi ko'rardi hatto aytilingan kechqurunlari odamlarni ichida yurgan umar roziyallohu anhuga o'xshab kechqurunlari chiqib odamlarni ichida oddiy kiyimda e, mazlunlarni hol ahvolini so'rab yurgan qabristonga ko'p borardi deyilgan oxiratni eslash uchun u kishidan nima talab qilinsa man qilmaslik endi qarang yomonlikdan keyin yaxshilik bormi deb haligi hadisda huzay roziyallohu anhu rasululloh sallou alayhi vasallamda s'radilarku shunda ha deganlar rasulloh sallallohu alayhi vasallam mana mana man, shu o'sha hadisni tasdig'i qancha yomon zamonlar o'tdi qarang yana yaxshisi kelaveryapti bundan keyin yana qancha yomon zamonlar kelgan mana o'tdi ham boshimizdan qancha yomon zamonlar yana yaxshi zamonlar kelyapti bu charxbilak aylanaverarkan anashun shuning uchun ham bir yomon zamon kelsa endi bo'ldi deb qo'yinmaydi hech qachon hamma balo ana shu taslim bo'lib qo'yishdan chiqadi tamom bo'ldi endi bu deb endi bu orada abbosiylar xalifaligida davlatni boshqaruvchi sarkardalar eng mashhuri ularni abul xoris arslon degan turkiy bor edi al basosiriy deb laqablanardi bu turkiy aslida buvoyhiylar oilasini xizmatkori bo'lgan va shu turkiy buvoyhiylar oilasida chiqib kuchayib ketdi hatto hamma undan qo'rqar edi xalifaga xabar yetib keldiki ana shu turkiy arslon basosiriy degan kishi aqidasi buzuq ekan chunki boyhiylarga ta'sirlangan u odam turkiylar asli shunday bo'lgan lekin bu odam turkiylarni xizmatkori e, boyhiylarni xizmatkori bo'lgani uchun bvoyhiylar aqidasidan ta'sirlangan arslon basosiriy ismiga ham qarasangiz o'zimizdagi arslon ismidan ya'ni turkiy ismlardan xullas shiya aqidasiga o'tibdi degan xabar yeytib kelgan halifaga halifa buni juda yomon ko'rgan chunki boyhiylar shiyalardan bezor edi o'zi xalifa va keyin bu shiya aqidasiga o'tgani yetmagandek arslon u xalifani qamoqqa olmoqchi ekan inqilob qilmoqchi ekan degan xabar ham yetib kelgan halifaga va bu ham yetmagandek umuman abbosiy xalifalikni ilg'o qilmoqchi emish shiya halifa ahli baytdan halifalikni qurmoqchi emish degan xabar yetib keldi halifaga shuning uchun halifa bunda tezda boshqa turkiy sarkarda bilan birlashishlikka majbur bo'ldi Boyhiler, buvoyhiylar va bvoyhiylarga tobe bo'lgan turk sarkarda arslonga qarshi boshqa turk sarkarda to'g'rulbek bilan xalifa murosala qilib muzokara olib bordi to'g'rulbek kim to'g'rulbek abu tolib muhammad ibn mikoil ibn saljuq sultonul atrok al u'g'uz o'g'uz turklarining sultoni mana abu tolib muhammad ibn mikoil ibn saljuq bo'ladilar ana shu yerdan saljuqiylar oilasi sahnaga kirib kelyapti endi saljuqiylar haqida ko'p eshitganmiz usmoniylar xilofati tiklanishidan avval hozirgi turkiya hududlarida saljuqiylar hukmron bo'lgan nafaqat turkiya hududlarida xitoydan tortib hozirgi e, istanbulga yaqin hududlarga qadar anqara an, e, hududlari mana shu yerlarni hammasini saljuqiylar turklari boshqargan ular mana shu bobolari saljuq degan odamga nisbat beriladi o'sha saljuq ham musulmon sarkardalardan bo'lgan aslida lekin saljuqiylar mana shu tu'g'rulbek zamonida ko'tarila boshlagan undan avval oddiy sarkarda bo'lib yurardi ular ularni asli vatani sharqiy turkiston saljuiy turklarni ular keyin sharqiy turkistonda qoraxon turklar elikxonlik turklar mo'g'illar ya'ni o'shalar bilan janjal qilib buxoroga ko'chib kelgan buxoroda keyin somoniylar bilan janjal qilishgan g'aznaviylar bilan to'qnashishgan shu janjallar ichida ulg'ayib chiqqan ular saljuqiylar ularni vatani bo'lmagan ana shu vatani bo'lmaganligi allohni bitta rahmati ularga ko'ryapsizmi aslida odamga yoqmaydi oson emas vatansiz yashash hali ertaga bu yerda indinga u yoqda emas lekin bu tarix o'qing vatani yo'q odamlar imperiya tiklagan haqiqatdan xilofot tiklagan odamlar ular buni bitta tasdig'i saljana mana shu tug'rulbeklar vatansiz odamlar bo'lgan ular kim ularga vatan bersa o'shani yonida turib jihod qilib o'shani yonida turib xizmat qilgan ummatga va xuddi shunday usmoniylarga qarang mana usmoniylarni ham vatani yo'q bo'lgan aslida qay qabilasi aslida aslid, ular ham ana yani, shu o'g'iz turklaridan mana saljoq ham o'g'iz turklaridan hammasi bitta shu turklarni o'g'iz oilasiga mansub bo'lar endi turklar katta oilada qoraxon turklar bor elikxon turklar bor xorazmshoh turklar bor mana bu yerda yan o'g'iz turklari katta qabilalar bo'lgan xullas bular Yen, hammasi saljuqiylar ham usmoniylar ham o'g'iz turklardan ularni ham vatani bo'lmagan usmoniylarni shuni ta'sirida ular jonini jabborga berib jihod qilgan o'zimizga vatan tiklashimiz kerak deb mana tiklashgan ham butun tarixda olti yuz yil ummatni boshqargan vatan tiklashgan o'zlariga haligacha o'shani huzurini ko'rishyapti mana endi bugunney ko'z bilan ko'ringki vatan gadolar deb bu narsa ayb bo'lib qolgan agar odam dini uchun vatan gado bo'lsa bu aslida katta bashorat insonga vatan gado emas vatan podshohi bo'ladi bunaqa odam nasli zurriyoti to'g'ri shu avlod ko'rmasligi mumkin u narsani lekin kelajak avlod ko'radi uni huzurini bayhaqiy va boshqa tarixchi ulamolar rivoyat qilganlar torulbek va u kishiga o'xshagan mana shu o'g'iz turklari saljuqi turklari hozirgi zamon tilida qo'pol qilib aytganda yollanma askar bo'lgan ular murtasaqo deyilinadi pulga jihod qiladigan askarlar bo'lgan ular lekin shuni ortidan diniga ham xizmat qilgan bu ayb emas pulga jihod qilish hozir ko'pincha shunaqa deb ayblaydiku bular deydi pulga odamlarni jihodga jo'natyapti pul mo'maygina bir pul evaziga deydi osongina pul uchun suriyaga jihodga jo'natyapti aslida yolg'on gap hech kim suriyaga pul uchun ketgani yo'q aksincha pulini sarflayapti u yerga borib odamzod endi farazani aytaylik tanazzulan deyiladi sen aytganchalik bo'lgan taqdirda ham ey ko'rinmay tarix o'qigin pulga yollanib bo'lsa ham jihod qilgan odamlar davlat tiklagan misol mana saljq usmoniylar nima qilgan tiklanishligida o'tamiz hali ha ular ham shu sultonlarni yonida yollanamaskir tarzda xizmat qilgan lekin keyinchalik o'ziga davlat tiklagan u ayb narsa emas maqsadi agar alloh uchun jihod qilish bo'lsa uni yonida endi dunyoyimda ham qandaydir yashashim kerakku degan maqsad bo'lsa min musulmonlarga qarshi ish qilmaslik mana biz o'tgan darslarda bir musulmonlar sultonini o'tdik mahmud ibn subuk g'aznaviy sulton u kishi hindlarni adabini bergan katta mujohid o'sha kishi ana shu turk saljuqiylarini yollanma askar tarzda ishlatgan lekin oxiri bularni kuchayib ketayotganini ko'rib urushgan bularga qarshi uni o'tamiz halio'da xullas hozir mana shu yerda xalifa qoim bi amrillah mana shu tug'rulbekka odam jo'natgan menga yordam ber degan buni tanlaganini sababi xalifa xalifa ilmli odam edi odamlarni kimligini ko'ra bilgan u kishi tug'rulbekda sunniy aqida bor edi shiyalarni yomon ko'rgan tug'rulbek ham xalifa bilan mana shu joyda birlashgan ular ammo yuqoridagi arslon turkiy al bo'lsa u buvayhiylarga o'tib ketdi shiya bo'lib shu uchun shiyalar va ularni yollanma askarlari turk shiyalariga qarshi xalifa o'ziga askar yollayapti to'g'rulbek sunniyni keyin katta shijoatlik askar bo'lgan bu otasi saljuq o'zi katta askar bo'lib tanilingan bobosi to'g'ri saljuq chunki bu kishi mana muhammad ibn mikoil shunday bo'lib mana to'g'rilbek halifa bilan birlashdi o'sha vaqtlarda to'g'rulbek roy shahrida edi xalifa bag'dodga chaqirdi uni keyin xalifani yoniga to'g'rulbek qo'shiligandan keyin basosiriyning uyiga o't qo'yibyuborildi basosiri kim u arslon at turkiy shiiy buvohiyga qo'shilgan turkiy u to'g'rulbek bag'dodga keldi va xalifadan izn so'radi bag'dodga kirishlikka xalifa unga izn berdi to'rt yuz qirq yettinchi yilda bag'dodga kirib keldi mana shu saljuqiy turklarni endi adolatlaridan bitta dalil ular yuqoridagi buvohiylarga o'xshab e yoki buvohiylardan avval o'tgan turklarga o'xshab xalifani behurmat qilmagan biz qancha o'tdik turklar ham buvohiylar ham xalifalarni işte? ko'zini o'yishdi xohlaganini olib kelishardi xohlaganini yo'qotishardi lekin saljuqiylar unaqa qilmagan xalifani ehtirom qilardi xohlasa shunday xalifani olib tashlash imkoni bo'lgan vaqtida ham olib tashlashmagan aksincha mana hozir mana shu halifa qoim bi amrillah buvayhiylar tomonidan qamoqqa tiqilinganda mana shu to'g'rilbek qamoqdan ozod qilib oladi bu fursatdan foydalanib o'zini bir imperiyasini e'lon qilib yuborsa u lekin unaqa qilmagan shuning uchun ham deb o'ylaysiz ajab emas ana shu islomga qilgan xizmati ularni vafodorligi uchun olloh keyin shu turklardan bir xalifalikni nasib qilgan olti yuz yil ummatni boshqaradigan xilofat usmoniylar xilofati tiklangan bu orada to'rulbek bog'didga kirganda xalifa qoim qa, bi amrillah bilan yuqoridagi turk sarkarda arslon al basosiiy o'rtasida ko'p ixtilof bo'lganda tabiiyediu chunki basosiriy bag'dodni basosiri tashlab Malik ketdi malikur rohim bilan birga bag'dodga kirmadi endi ukim edi malikur rohim buni ham o'tamiz hali bu booyhiylarni eng oxirgi sarkardalari podshohlaridan Malik malikur rohim shundan keyin boyhiylar tugab bitgan maliku rohimdan keyin aslida xalifa mana shu yuqoridagi sarkarda basosiriy bilan buvayhiylarni boshlig'i malikur rohimni bag'dodga meni itoatimga kiringlar degan malikur rohim bag'dodga taslim bo'lib kelgan o'zi buvayhiy ya'ni ammo yuqoridagi sarkarda arslon al basosiriy kirmagan bag'dodga isyon qilgan u endi shunda to'g'rilbek ushlab mana shu e, buvayhiylarni eng oxirgisi malik rohimni o'ldiradi e, u o'zi omonlik istab kelsa ham mana shu narsa halifani jahlini chiqaradi keyin nimaga omonlik berdim deb bir odamga o'ldirding deydi endi buni ba'zilar aytganki to'g'rilbek johilligidan shunday qilib qo'ygan ba'zilar aytganki endi bunda o'sha nimalarni boy boyhiylarni ularni omonlik ber menga deb baribir keyin ular xiyonat qilishidan qo'rqqandan shunday qilgan deydi lekin nima bo'lganda ham noshar ish bo'lgan bu keyin xalifadan bir so'ramasdan mana shu ishni qilganligi halifaga yoqmagan men o'zi buvahiylar va boshqa turklarni shunaqangi o'zboshimchalikdan bezor bo'lib seni odam deb bag'dodga olib kelsam meni itoatimni qiladi deb a sen ham endi meni ruxsatimsiz xohlaganingni o'ldirib xohlaganingni qo'yaverasanmi yani. degan bu ishi uchun uzr so'raydi to'g'rulbek va xalifa bilan yana aloqalar yaxshilanadi bular bir biriga qiz oldi berdi qilishadi keyin nikohlanadi bir e, biriga aloqalar yaxshi bo'lib ketadi xullas to'g'rulbek bilan xalifa qoimni keyinchalik ishlari lekin shunda xullas mana buvayhiylar yo'q bo'ldi shu bilan tarixdan yo'qolgan ular bu katta ish bu tog'rulbekni qilgan eng katta ishlaridan biri ana shu shia buvayhiylarini tozalab tashladi abbosiylarni ichidan keyin ubaydiylardan shomni tozalab tashlagan sal va hozirgi turkiya hududi anadolni rumliklardan tozalagan yani. ular katta xizmat islomga bu keyinchalik keladi bu tug'rulbekdan keyingi saljuqiylarni amirlari alp arslon uni bilamiz hammamiz malazgir jangida rumliklarni tamomiy tormol qilgan ularni imperatorigacha asir olgan alp arslon katta fazilat ko'rsatib o'shanda ham o'sha turk İmper... rum imperatorini qo'yib yuborgan ozod qilib o'tamiz hali tarixni hozir mana bunday qaraganda turkiya davlatini kim asos solgan desa ko'pchilik o'ylaydi usmoniylar deydi aslida usmoniylar shu yerda kelib ko'karlishligiga saljoqiylar birinchi asos solgan shu yerda shuning uchun ham biz avval darslarda ham ko'p aytgan edik usmoniylik davlati aslida abbosiylar davlatini davomchisi ular chunki abbosiylar davlatni saljuqiylarga qo'yib bergan boshqarishligini saljoqiylar shu usmoniylarni otalari aslida ular ya'ni avvalgi avlodlari shularga turkiya hozirgi hududlarida kelib yashashlikka imkoniyat qilib berib ketgan odamlar ular endi qarang bular qayerdan ekan o'zi shu saljuqiylar deysizmi usmoniylar deysizmi saljuqiylarop asli sharqiy turkistondan bo'lgani bilan buxoro hududlarida yashab qolgan odamlar ekan ular mana o'sha yerdan kelib chiqqan odamlar buxoroda musaffo osmon tagida qolib ketganlar nima bo'ldi dinim deb vatanga ato bo'lganlar nima bo'ldi mana shu darajaga kelindiki bugunga bu kelib qarang hatto bugun hozirgi zamonda mana shu hozirgi turkiya hududida yashayotgan turklar o'zi asli biz turkmiz deydi sizlar bizga tobiysizlar deydi o'zbek qirg'iz qozoq turkman va boshqa millatlarni asli esa aksi asli turk bizni millatlar ular bizni ichimizdan chiqib ketgan lekin qarangki turk desa butun dunyoda bugun kim tushunadi turk mana turkiya davlatidagi de turklar tushuniladi bizni de turk demay qo'ygan odamlar bizga aslida unaqangi millatchilik kerak emas lekin men olloh yo'lida hijrat qilish jihod qilish kelajak avlodga qanaqa samara berishini tushuntiryapman musoffo osmon deb o'tiraverganlarni hech kim tanimaydi bugun tarixini ham ularni ko'pchilik bilmaydi lekin dinim deb vatan qilishimiz kerak deb chiqqan odamlarni mana qarang butun dunyo taniydi ularni faqat in deganlaridek rasululloh sallallohu alayhi vasallam shoshasizlar sizlar deganlaridek odamlar bir avlodda natija ko'rishni istaydi qara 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 bo'lyaptimi deydi bo'lmayapti desa bo'ldi bo'lmaydi bo'lmasam deydi unaqa emasda ko'rinadigan natija keyin keyin avlodlarda ko'rinadi hattoki mana bugungi kunga kelib ayting kim havas qilmaydi hozirgi masalan bizni o'zbek qirg'iz davlatlari hech bo'lmasam bizni millatga turkiyadek bir davlat bo'lishligiga kim havas qilmaydi diniy jihatdan ham dunyoviy jihatdan ham shunaqangi rivojlangan bitta davlat bo'lishligiga kim havas qilmaydi hamma havas qiladi to'g'rimi nafaqat turk millatlari balki arab millatlari havas qilyapti bugun hozirgi turkiya davlatiga ularni da tarixiga usmoniylar xilofatligiga arablar havas qilyapti kerak bo'lsa bo'larkan mana natija nimani ta'sirida shu -tə, jihodi ta'sirida bo'ladi modadan qoldi deb o'tiraversa o'tiraveradi an shu musaffo osmon tagida faxrlangan narsasi faqat paxta qovun tarvuz alhamdulillah bu narsalar boshqa davlatlarda ham bor faqat o'zbeklarga berilgan ne'mat emas bu xullas keyin oxiri yuqoridagi sarkarda arslon turkiy bashosiriy bag'dodni tashlab ketdi xalifa bo'lsa undan tug'rulbekka bo'ysunishlikni talab qilardi u bo'ysunmadi bag'dodni tashlab rohba degan shaharga ketdi ho'p shu yerda kitobda bir saqt bor ekan buni to'g'irlab ketishimiz kerak men bidoyon nihoyadan o'qib va boshqa tarixlardan o'qib to'g'irlayapman at biat hayya ala xayrul amal deb ketibdilar aksincha bitta kitobda saqt bor nimada o'sha rohba shahriga kirib o'sha basoii buvahiylar Ha haya ala xoyrul amal degan biddatni qo'shishgan azonga haligacha bor bu shiyalarda ya'ni hayyala sola hayala falahdan keyin hayya ala xoyrul amal deb qo'shishadi eng yaxshi amalga shoshilinglar deb ha to'g'ri eng yaxshi amal namoz lekin azonda bu narsa yo'q bu bidat isloh xullas o'sha yuqoridagi basosiriy rohba degan shaharga kirib shu gaplarni azonlarga qo'shib bidat xurofotlar chiqargan keyin mana to'g'rilbek kirgandan keyin iroq mintaqalarini egallagandan keyin bu bidatni yo'q qiladi hayala xoyrll amal degan bidatini man qiladi va keyin bu yerda xalifa al qoim bi amrillah shu to'g'rilbekning akasini qizi jiyani arslon xotin degan ayol hadicha deb keyin islomga islomiy nom olgan o'ziga bu ayol aslida haqiqiy nomi arslon xotin bo'lgan ular xotinlariga ham shunaqangi arslon degan ismlarni qo'yganda qarang keyin islomiylashtirishgan uni ismini hadicha deb shunga nikohlandi xalifa mana shu bilan e, saljuqiylar bilan abbosiylar o'rtasida aloqalar yanada tiklangan chunki quda bo'ldi endi ular bu narsa saljuqiylarga ham ma'qul kelgan chunki o'tyapmiz shu paytgacha qarang hamma xalifalar cho'rilarni bolalari mana hozir mana shu xalifa al qoim bi amrillah ham aslida bir ozarbayjonlik xotinni bolasi qotiruada yoki badru duja degan ayolni endi ajab emas shuning uchun qoim bi amrillahdan keyin tug'ilgan farzandlari ham xalifa bo'lib ketsada natijada saljuqiylar oilasi halofotga chiqib oladi hech qanday yomon joyi yo'q bu narsani ozarbayjonlik xotinni bolasi qoim bi amrillah xalifa bo'lganda nima yomon joyi bor endi saljoiai bolalari uni qizlarini xalifaga turmushga berishsada shundan keyin ularni bolalari xalifa bo'lib ketsa bu bilan aloqalar yanada tiklangan va keyinchalik to'g'rilbekni o'zi ham aslida halifani qiziga uylanadi aslida avvalida xalifa rozi bo'lmaydi bu narsaga lekin endi biz sizga qizimizni berdikku deydi siz ham endi bering qizimizga bizga deyishadi turklar xalifa lekin endi bu tarixda uchratilmagan narsa chunki ular o'zini arab deb bilgan keyin ular ahli bayt o'zimizda aytgandak oqsuyak o'zini bir xo'ja deb biladi ular shuning uchun bir turklarga qiz bergisi kelmagan or qilgan lekin to'g'rilbek qo'ymagandan keyin oxiri xalifa qoim bi amrillah rozi bo'lib qizini to'g'rilbekka turmushga beradi ana shunday qilib ular bir biriga qarshi quda bo'ladi ham saljuqiylar abbosiylarga qiz bergan ham abbosiylar saga qiz bergan va nasl qorishib ketadi shundan keyin ya'ni turk nasli bilan arab nasli qorishib kelajak avlodlarda shuning uchun mana ham katta imorati e, tiklanadi keyin keyin basosiriy mavsul shahrini olib qo'ydi tug'rulbek va xalifadan bu basosiriyni qilgan ya'ni yomonliklaridan biri asli turk bo'lsa ham lekin shia aqidasiga o'tganligi uchun misrdagi fotimiy xalifa ubaydiy xalifa al mustansirdan yordam so'ragan chunki shiyada bir biri bilan ular aqidada birlashgan va undan unga baat berishligini va unga duo qilishligini unga taklif qilgan ya'ni bu, bu asoiriy arslon turkiy aytyaptiki misrdagi ubaydiy fotimiylarga men sizlarga baat beraman iroqda sizlarga davlat tiklayman sizlarni nominglardan xutba qilaman evaziga sizlar menga yordam beringlar degan mana to'g'rilbekka qarshi va abbosiylarga qarshi askarlar mollar jo'natinglar menga degan va o'zingiz ham keling meni oldimga sizga bad beraman degan no, misrdagi ubaydiylarga aytyapti yani va bag'dodga shuning ismi bilan kirgan ya'ni fotimiylar nomi bilan bag'dodga hujum qilgan yuqoridagi arslon basoii ammo mustansir misr podshosi o'sha ubaydiy bunga ishonmagan baoiga shuning uchun ham o'zi bormaganda faqat askarlar jo'natgan shomdan va mol mulk jo'natgan o'zi esa qo'rqdi uni oldiga kelishlikdan ishonmaganda endi bu orada bu e, basosiriyni yana qilgan bir yomonliklaridan biri shu to'g'rulbek bilan uning ona bir akasi yoki ukasi ibrohim yanol o'rtasida ixtilof chiqargan aslida ahli sunna bo'lgan ibrohim yanol ham lekin ona boshqa ona bir ota boshqa akasi bo'lgan ui shu to'g'rulbekni o'zidan chalg'itishni istagan u shui uchun ikkita aka uka o'rtasini urushtiryapti bu uchun nima qildi o'sha ibrohim yanolni akasini mansabini unga berishlikka uni umidlantirgan ya'ni ibrohim yanolga aytganki asosiiy sen menga qo'shil men senga akang tug'rulbekni mansabini olib beraman degan xalifani yonida sen yurasan yurasankeyin degan mansabga intilgan mana bu uka ibrohim yanol bu akasi qolib to'g'rilbek yuqoridagi shiya turk basosiriga qo'shilgan va akasiga urush qilgan tu'g'rulbekka qarshi to'g'rilbek endi qarang mana bu yerda hozir shiyalar boyhiylar bilan urushib yotgan joyda endi o'zining ukasi ibrohim yinol bilan urushishga majbur bo'lgan basosiriy ana shunday qilib ikkita aka ukani bir biri bilan urushtirib o'zi bag'dodga kirib olgan bag'dodga nimaga intilyapti desa chunki maqor bag'dod poytaxt abbosiylar xalifalar o'sha yerda xalifani egallasa ular shu bilan o'zini xalifasini qo'yib davlat tiklashni istagan ular ikkita aka ukani bir biri bilan urushtirdi endi majbur tug'lulbek urushish kerak ukasi bilan chunki bo'lmasam davlatni sherlarga berib qo'yish kerak to'rt yuz elliginchi yilda shunday qilib bag'dodga ke kirib keldi basosiriy o'zi bilan misr bayroqlarini ko'tarib kirib keldi misr bayroqlari nima degani u ubaydiy fotimiy bayroqlari degani shiya bayroqlar an hokimni iloh deb yurganlarni bayroqlari va ikki tomon o'rtasida to'qnashuv bo'lib o'tdi ya'ni sunniylar bilan shiyalar o'rtasida va bag'dodda ubaydiy xalifa misr podshosini nomi bilan xutba qilindi faqat xalifaning jomi masjidigina qoldi ubaydiylarni nomiga o'tmagan shunday qilib vaqtincha bag'dod ubaydiylarni qo'liga o'tib ketib qoldi sababi nima sababi to'g'rilbek o'zini ukasi bilan janjal qilib yotibdi endi kimdir aqlli qiladi a shu bir birini aka uka go'shtni yemasdan mana u boyiga urushmaydimi deydi shu buvayhiy menga urushmasin deb shu ukani qo'yib ketdida uni yoniga urushtirib hozir urushmasa bo'lmaydigan qilib ketgan qarshisiga ro'pasiga shuni qo'yib ketgan nima qilish kerak iloji yo'q shuning uchun o'sha bilan urushib keyin bubayhiylarga o'tiringan hozir ham biz xuddi shunaqa vaziyatdamiz odamlar aytadi sizga a shuncha deydi jihod qilish kerak ekan bor xitoy bilan urush deydi ey inson xitoy bilan urushish uchun xitoy bizni oldimizda sen himoya qilayotgan ana shu davlatchalarni qo'yib tashlagan yoki e bor deydi isroil bilan urush deydi ey inson isroil o'zi bilan urusha olmasligi uchun musulmonlar sen himoya qilayotgan hozirgi iordaniya suriya iroq ana shunga o'xshagan davlatlarga o'zini xoin odamlarini olib kelib qo'ygan podshohlarni ana shu xoinlarni oldimizdan yo'qotmay turib sen aytayotgan izroilga ham sen aytayotgan xitoyga ham urusha olmaymiz biz xuddi shunaqa bo'lgan to'g'rilbek buvayhiylarga urushish uchun buvayhiylar o'zini oldiga ana shu to'g'rilbekni ukasini qo'yib qo'ydi qalqon qilib majbur endi shuning uchun ham to'g'rulbek o'zini ukasi ibrohim yiol bilan urushgan chunki u bohiylarga o'shasiz yetib bo'lmaydi ho'p endi mavzu davom etadi hali bunga keyingi mana mavzuda kelyapti oxiri basoii xalifa qoim beamrillahni qo'lga oladi uni qamoqqa tashlaydi keyin tug'rulbek qamoqdan chiqarib oladi xalifani mavzu davom etadi inshaalloh keyingi darsda yana mana shu hodisalardan davom ettiramiz allohu alam